Mamlakatimizda so'nggi 4-5 yil davomida tadbirkorlikni rivojlantirish, investitsiyalarni jalb qilish va biznesni yuritish, qulay muhit yaratish, tadbirkorlarning qonuniy manfaatlarini himoya qilishning huquqiy kafolatlarini mustahkamlash sohasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Xo'sh, ular ayni paytda ishbilarmonlarning qanday muammolarini hal qilishda ko'maklashmoqda? Bu safar biz Toshkent viloyatining Quyichirchiq hamda Chinoz tumani misolida olib borilayotgan ishlar bilan tanishamiz. Tadbirkor ishlaydigan vaqt keldi degan ibora bugun ko'p bor takrorlanyapti. Qolaversa, bugun yaxshigina daromad olayotgan, atrofdagilarni ish bilan ta'minlayotgan, faoliyatini kengaytirayotgan ishbilarmonlar har tomonlama qo'llab-quvvatlanmoqda. Bu borada tuman va shaharlarda tashkil etilgan O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari tadbirkorlarning muammolarini hal etishdi. Ularni o'ylantirayotgan masalalarga yechim topishdi, yaqin ko'makchi bo'lmoqda. 2020 yil davomida Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidagi O'zbekiston Respublikasining Bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasiga 289 ta masala bo'yicha 358 ta murojaat kelib tushgan. 2021 yilning o'tgan davr mobaynida esa jami 56 ta masala bo'yicha 65 ta murojaatlar qabul qilingan. Marat Turdiboyev usta hunarmand. U ko'p yillardan beri temirga ishlov berib, turli buyumlar yasash bilan shug'ullanadi. Faoliyatini kengaytirish maqsadini aytib, tuman bosh vazir qabulxonasiga murojaat qilganida mutaxassislar unga ijaraga joy topishdi, bankdan kredit olishda ko'maklashdi. Bundan tashqari huquqiy ma'lumotlar berib, hunarmand uyushmasiga a'zo bo'lish taklifini bildirishdi. Bankka murojaat qildim. Bankdagilar kredit berilmaydi degan, yakka tadbirkor degandan keyin bosh vazir qabulxonasiga uchradim. O'sha yerda ular menga yo'l yo'rini ko'rsatib, hunarmandga uyushmasiga a'zo bo'lishimni aytishdi. O'shalar yo'l yo'rini ko'rsatib, hunarmandga a'zo bo'lib 33 million kredit oldim. O'sha ish faoliyatimni yo'lga qo'ydim. Hozir nechta nafar shogirdlaringiz bor? Hozir 5 ta shogirdim bor. Reja endi faoliyatni kengaytirish. Yana ham bir yaxshi zamonaviy sanoqlarni olib, yaxshi ishlar qilish maqsadimiz bor. Birlik mahalla hududida Sandirov keramika mas'uliyati cheklangan jamiyat faoliyat ko'rsatadi. G'isht ishlab chiqarishga mo'ljallangan ushbu korxonada asosan yoshlar xizmat qilishadi. 3 milliard so'm investitsiya kiritib, tashlandiq joyi, masalan, ishlab chiqarish tashkil qildik. Faoliyat davomida kelib chiqayotgan har xil muammolar bo'yicha doimiy ravishda tumandagi bosh vazir qabulxonasiga murojaat qilib, misol uchun o'sha elektr energiyasidagi muammolar, gaz, svet yoki shunga o'xshash har xil muammolar bo'yicha chiqib turamiz. Pandemiya paytida ham stikerlar bilan yoki har xil texnika topib berishlarda ham ancha yordamlar tegib turibdi. Bundan tashqari, qabulxona mutaxassislari korxona faoliyatini kengaytirish, qo'shimcha ish o'rinlarini yaratishda ham huquqiy maslahatlar berib kelmoqda. Xuddi shunday ushbu mahallada istiqomat qiluvchi fuqaro Abdug'aniyevga ham mutaxassislar biznesni yuritishda ko'mak berishdi. Qolaversa, bankdan 60 million kredit olishda amaliy yordam ko'rsatildi. Men yoshligimdan mana shu avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatishga sohasiga qiziqqanligim uchun shu sohamni mukammal o'rganishga harakat qilib, hozirgi kunda zamonaviy avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatamiz. 7-8 yildan beri ishlab kelaman shu soha bo'yicha. Binoni qurib bo'lganimizdan keyin ishga tushirishga mablag' yetmay qoldi. Keyin tuman bosh vazir qabulxonasiga murojaat qildik. 60 million so'm miqdorida mablag' ajratildi ish faoliyatimizni boshlash uchun. Mana xudoga shukr boshlab oldik ish faoliyatni. Mijozlarimiz ko'p, bolalarni o'rgatib, ish bilan ta'minlab, mahallaga yoshlarga qo'ldan kelgancha yordam berib xizmat qilamiz. Quyichirchiq tumani Jumagul mahallasida joylashgan meva va sabzavotlarni qayta ishlash va qadoqlash yo'nalishida faoliyat olib borayotgan xorijiy korxona tabiiy gaz uzatuvchi quvurlarni ta'mirlash va ichimlik suvi masalasi bo'yicha qabulxonaga murojaat qilgan. Ushbu masalalar joyida o'rganilib, mutasaddi tashkilotlar bilan hal etildi. Butun respublikadan xarid qilamiz, o'sha dehqonlar yetishtirgan moshda xarid qilib, bu yerda qayta ishlab, keyin eksport qilamiz. Bundan tashqari, tuman bosh vazir qabulxonasi xodimlari muntazam tadbirkorlikka ishtiyoqi baland yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil etib keladi. Ahamiyatlisi, mazkur muloqotlarga faol tajribali tadbirkorlar, huquqshunoslar va jamoatchilik vakillari ham taklif etilib, ular o'z bilim va ko'nikmalari bilan o'rtoqlashib boradilar. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidagi O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonasi tomonidan qabul qilish jadvali va ishchi guruh tarkibi tasdiqlangan. Mana shu jadval asosida vakolatli organlarning vakillari bilan birgalikda
tumandagi tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish va hal qilish bo'yicha bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Kelib tushgan murojaatlarni ko'rib chiqishda sansorolikka, mas'uliyatsizlikka yo'l qo'ygan mas'ul vakillarga nisbatan tegishli choralar, ta'sir choralar ko'rib kelinmoqda. 5 nafar xodimiga, shu jumladan 4 tasiga intizomiy jazo ko'rildi va 1 nafar rahbar xodimga nisbatan ma'muriy chora ko'rildi. 2021 yil o'tgan davr mobaynida 3 ta xodimga nisbatan intizomiy chora ko'rib kelinmoqda. Bundan tashqari, qabulxonamiz huzurida tashkil qilingan ishchi guruh bilan birgalikda har oy yakuni bilan tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish reyting ko'rsatkichlari yuzasidan tasdiqlangan amaliy chora tadbirlarining ijrosi va boshqa makroiqtisodiy ko'rsatkichlari tahlil qilinib, ko'rib chiqish va muhokama qilish uchun tuman xalq deputatlari kengashiga doimiy kiritib borilmoqda. Albatta, bu tahliliy natijalarning tarkibidan nimalardan iborat? Bu demak, aholi jamoasiga to'g'ri keladigan sanoat mahsulotlari, xizmat ko'rsatish, iste'mol tovarlari, aholi jamoasiga to'g'ri keladigan investitsiya, jamoasiga to'g'ri keladigan eksport, aholi bandligi darajasi ahvollari bo'yicha tahliliy ma'lumotlar, hisoblangan soliq to'lovlarining undirilish holati va murojaatlarni ko'rib chiqish holatlari, mana shu ma'lumotlar hammasi jamlanib tuman kengashiga taqdim etib borilmoqda. Toshkent viloyatining Chinoz tumanida 136 mingdan ziyod aholi istiqomat qiladi. Tuman aholisining asosiy daromadi dehqonchilikdan. 2021 yilning aprel oyi holatiga Chinoz tumanidagi bosh vazir qabulxonasiga jami 56 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, ularning barchasi ijroga qaratildi. Kelib tushgan murojaatlarning 40 tasi tuman darajasida, 12 tasi viloyat darajasida hamda 4 tasi respublika darajasida ko'rib chiqildi. Jami kelib tushgan murojaatlardan 10 tasi bank kredit masalasi bo'yicha, 4 tasi ruxsat beruvchi hujjatlarni rasmiylashtirish masalalari va infratuzilmalarga gaz svetsuvlarga ulanish masalalari bo'yicha kelib tushdi. Zamonaviy issiqxonalarda gidroponika usulida sabzavotlarni yetishtirish bugun yurtdoshlarimiz uchun ancha tanish. Tajriba ham yetarli. Yosh tadbirkor Hayotjon Xotamov institutda o'qib yurgan paytlaridayoq issiqxonada pomidor yetishtirish bilan shug'ullanishni boshladi. Ammo ish bor joyda muammolar ham kelib chiqaveradi. Qahramonimiz faoliyatini kengaytirish maqsadida tuman qabulxonasiga murojaat qildi. Murojaatimiz davomida bizni yana ham bir bu sohamizni rivojlantirish maqsadida qo'shimcha yer so'rab murojaat qilgan edik. Bu murojaatimiz ijobiy hal bo'ldi. Qo'shimcha yer ajratib berishdi. Olgan yerimizdan gidroponika usulida emas, organika usulini ham qo'llab ko'rmoqchimiz. Organika usulida shu qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan bo'lmuş bolgar mahsulotlari, baqlajon, bodring mahsulotini bir yangi navlari kirib kelmoqda hozir O'zbekistonimizga. Shulardan bir yerdan unumli foydalanib, hosil olish niyatidamiz. Chinozdagi ushbu xorijiy tekstil korxonasini ko'pchilik yaxshi biladi. Korxona hatto pandemiya davrida 4 million AQSh dollari miqdorida eksport qildi. 400 bo'sh ish o'rinlari yoshlarni kutmoqda. Mahsulotlarimiz Italiya, Rossiya davlatlariga eksport qilinadi. Bu yilgi rejamiz 6 million tashkil qiladi. Biz faoliyatimizni 2019 yil Chinoz tumanida boshlaganmiz. Yaqinda bosh vazir qabulxonasiga murojaat qildik. Elektr energiya bilan muammolarimiz bo'ldi. Murojaat qilganimizda biz masalani ijobiy hal qilib, mutasaddi xodimlar joyiga chiqib, ishni o'rganib muammolarimizni hal qilib berishdi. Xulosa o'rinda aytish joizki, tuman bosh vazir qabulxonalari tomonidan tadbirkorlar, chet ellik investorlarni qabul qilish, ishchi guruhlar bilan birga murojaatlarni ko'rib chiqish, qonuniy talablarni joyida hal etish, hal etilmagan murojaatlarni vakolatli organlarga yuborish va ijrosini nazoratga olish, barcha ma'lumotlarni yagona interaktiv portalga kiritib borish borasidagi asosiy vazifalar amalga oshirilib kelmoqda.